Buqol shahar mehr muruvvat fondi tomonidan 50 mana shu kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bo'lgan oilalarimizga mehr muruvvat fondi tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari, antiseptik mahsulotlar hamda o'sha kiyim-kechaklar keltirib berishdi. Buning uchun biz mana shu tumanimizni xalqi nomidan mana shu ko'rsatilgan beg'araz yordamga juda ham katta o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana shu yigitlarni ham omadlarini bersin hammalari. Mana shunday muruvvat ishlarida hech qachon charchashmasin.